Assalomu alaykum. Kunning muhim yangiliklari bilan Volga Migrant kanali efirda. O'zbekistonda elektr energiyasi uzilishlari sababli hukumat komissiyasi tuzildi. Prezident topshirig'iga binoan elektr energiyasi ta'minotida yuzaga kelgan nosozliklar sababini aniqlash va bartaraf etish bo'yicha bosh vazir huzurida hukumat komissiyasi tuzildi. Energetika vazirligi axborot xizmati ma'lum qilishicha, komissiya tomonidan birinchi navbatda generatsiya jarayonini tiklash hamda yuqori va past kuchlanishli elektr tarmoqlariga kuchlanish berish orqali iste'molchilarning elektr ta'minotini tiklash vazifasi yuklatildi. Shu bilan birga 64 ta kon o'z faoliyatini vaqtincha to'xtatildi. O'zbekneftgaz aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmati xabariga ko'ra, gazli, shortan hamda muborak neft va gazni qayta ishlab chiqarish birlashmalaridagi 64 ta kon o'z vaqtini faoliyatini to'xtatdi. Energetika tizimida kuzatishlarni, muammolarni prezident o'zi nazoratiga oldi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatda energetika tizimida kuzatilayotgan muammolarni bu hafta prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov ma'lum qildi. Hurmatli yurtdoshlar, xabaringiz bor, yurtimizda va qo'shni mamlakatlarda ayrim hududlarda elektr ta'minotida uzilishlar kuzatilmoqda. Dastlabki o'rganishlar va holat umumtaqaviy energiya tizimida doirasidagi yuzaga kelgan nosozliklar oqibatida kelib chiqqanini ko'rsatmoqda. Ta'kidlash kerakki, vaziyat shaxsan prezidentimiz nazorati ostida. O'zbekiston energetika tizimida barqarorlashtirish hamda energetika ta'minoti va boshqa tarmoqlarda ishini tiklash bo'yicha olib borilayotgan ishlar hududida deyarli daqiqa davlatlarimiz rahbariyati axborot berib borilmoqda. Shunday ekan, barchangizni xotirjamlikni saqlash va sarosimaga tushmaslikka chaqirib qolamiz. Vahimaga o'rin yo'q deyiladi xabarda. Toshkent shahri energetikasi uzildi. Metrolar to'xtab qolgan. Bugun 25 yanvar kuni soat 11:00 da poytaxtning Yashnobod, Mirzo Ulug'bek, Shayxon Tohir, Yunusobod, Mirobod, Bektemir, Sergeli va Yakkasaroy kabi qator tumanlar aholisi elektr energiyasi o'chirilganligini ma'lum qildi. Isitish, oqova hamda ichimlik suv tarmoqlari hamda uzilishlari kuzatildi. O'zbekiston Respublikasi uy-joy kommunal xizmati ko'rsatish vazirligi elektr energiyasida kuzatilayotgan uzilishlar sababli isitish, oqova hamda ichimlik suv tarmoqlarida uzilishlar kuzatilishidan ogohlantirmoqda. Bundan tashqari, Toshkent yo'llarida katta probka, tirbandliklar yuzaga keldi. Bugun 25 yanvar kuni O'zbekistonning barcha hududlarida elektr energiyasi uzilib qolganligi sababli Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'llardagi svetoforlar ishlamayotgani sabab zarurat bo'lmagan holda mashina bilan ko'chaga chiqmaslikka chorlamoqda. Hurmatli poytaxtimiz aholisi va mehmonlar, shahrimizda elektr ta'minotida uzilish bo'lganligi sabab ko'chalarda tirbandliklar yuzaga kelmoqda. Tirbandliklarni oldini olish maqsadida zarurat bo'lmagan holda shaxsiy transport vositalarini foydalanmasligingizni so'rab qolamiz. Svet o'chishi operatsiyalar jarayoniga xavf tug'dirmaydimi deb savol berildi Sog'liqni saqlash vazirligiga. Xavotirga o'rin yo'q, barcha operatsion bloklar zamonaviy tarzda jihozlangan qo'shimcha ta'minot generatorlariga ulangan. Bir manbadan uzilishlar darhol ikkinchisiga ulanishiga sabab bo'ladi. Albatta, yordamchi dizel generatorlari bilan uzoq vaqt ishlab turish qiyin, lekin tez orada umumiy ta'minot tiklanishiga umid qilamiz. Keyingi jarrohlik amaliyotlari shunga qarab rejalashtiriladi. Bundan tashqari, vazirlik tomonidan tezkor chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqildi. Tibbiy maskanlarda uzluksiz ishlash ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berildi, deyildi Furqat Sanayev. Ayni paytda ta'minot tiklanmagan, chorrahalarda tirbandliklar saqlanib turibdi. Suv ta'minoti ham uzilishlar kuzatilyapti. Toshkent aeroporti reyslari qabuli to'xtatilgan, keyinchalik yana qayta tiklangani ma'lum qilindi. O'zbekiston energetika vazirligi ushbu holatga Qozog'istondagi energiya tizimidagi ro'y bergan avariya bloki sababli deb ko'rsatilmoqda.